Biz bag'rikeng, saxovatpesh, o'zgalar og'irini yengil qilishni o'zimizning insoniy burchimiz deb biladigan xalqmiz. Bu savobli yumushlar qadriyatga ham aylanib ketgan. Hozirgi sinovli kunlarda shu kabi ezgu amallar ko'payib, xayrli tashabbuslar qamrovi ortib boryapti. Ulardan ko'zlangan maqsad bitta: tojdor virusni mardonavor yengish, insonlar salomatligini asrab avaylashdir. Joylardagi saxovat amallari haqida muxbirlarimiz so'z yuritadilar. Toshkent tumani 200 mingdan ortiq aholisi bor mazkur hududda 2456 ta oila ehtiyojmand hisoblanadi. Aholining ijtimoiy himoyasi birinchi o'ringa qo'yilayotgan bir paytda tumanda ayni yo'nalishda ishlar qizg'in olib borilyapti. Aholining murojaatlar bilan tizimli ishlash va manzilli yordam ko'rsatish maqsadida kol markazdan kelib tushgan murojaatlar sektorlar kesimida umumlashtirilib, oziq-ovqat mahsulotlari manzilli ro'yxatga asosan qisqa fursatlarda xonadonlarga yetkazib berilmoqda. Shu kunga qadar markazga 1197 raqami orqali 300 dan ortiq murojaat kelib tushgan bo'lib, ularning 257-tasi qanoatlantirildi. Tumanimizdagi 50 dan oshiq korxona va tashkilotlarning saxovat pesha homiylari tomonidan 11 xildagi oziq-ovqat mahsulotlari yetkazib kelinib, tumanda ishsiz qolgan, boqusini yo'qotgan, kam ta'minlangan ehtiyojmand oilalarga oziq-ovqat mahsulotlari yetkazib berilmoqda. Markazda O'zbekiston yoshlar ittifoqi Toshkent tumani kengashi hamda Yoshlar kelajagimiz jamg'armasining jami 18 nafar volontyor yoshlari faoliyat olib bormoqda. Navbatdagi saxovat karvonlari o'z manzili sari otlandi. Tuman aholisi karantin choralari kuchaytirilgan bir paytda o'zini o'zi band qilib, foydali yumush bilan shug'ullanishga harakat qilmoqda. Misol uchun Sog'bon mahallasida yashovchi Abdujabbor Jo'rayev 3-4 oydan buyon uydan chiqmay, mana bunday bejirim zamonaviy jihozlar tayyorlash barobarida o'z oilasini moddiy jihatdan ta'minlamoqda. Gullarga o'zgacha mehr qo'ygan Iqbol aya Imomova esa hovlisidagi kichikkina tomorqasida 20 dan ortiq turdagi gul ko'chatlari, meva va sabzavotlar yetishtiradi. Aya pandemiya sharoitida ishlamay uyda o'tirgan nabira kelinlarini ham tomorqa ishlariga jalb qilgan. Hozir mana endi ko'pchilik bo'lib qoldik, yo'llariga kirdik, hammamiz qilamiz oilaviy, ayniqsa mana bu pandemiya paytida ish qilib o'zimizni o'zimiz eblab, shu kichkina bo'lsa ham yerimiz, teplisamizdan har holda foydalanib, shu yerdan foyda ko'rvamiz. Ba'zilar uylarda o'zini o'zi band qilib, hozirgi murakkab vaziyatdan chiqayotgan bo'lsa, ayrimlar homiylarning beminnat ko'maklaridan minnatdor bo'lib, yaxshi niyatlarini izhor etishmoqda. Zarur kishim, kto pomagaye. Mahalla faollariga ham o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Saxovatli, muruvvatli qalblardagi mehru oqibat, ayni ehtiyojmandlik, xavotir bezovta qilayotgan, moddiy ma'naviy qo'llab-quvvatlashga muhtoj bo'lib turganlar qalbiga taskin, xotirjamlik, minnatdorlik olib kirmoqda. Buni yurtimizda saxovat va ko'mak yo'ldan borayotganlarning azmi irodasi qayta-qayta tasdiqlamoqda. Shu maqsadda Yangiyo'l tumani hokimligi va saxovatpesha tadbirkorlar tomonidan hududdagi bir qator ijtimoiy himoyaga muhtoj oilalar holidan xabar olindi. Tumanning Bunyodkor mahalla fuqarolar yig'inida yashovchi Tansiqoy Eshonqulova xonadonida bo'lib, ularning yashash sharoitlari bilan tanishdilar. Ushbu oila saxovat va ko'mak umumxalq harakati doirasida 10 xil turdagi oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlandi. Ushbu mahallada yashovchi Jaloliddin Yo'ldoshev mana necha yillardirki ikkinchi guruh nogironi. Mas'ullar tomonidan Jaloliddin akaga nogironlik aravachasi topshirildi. Ular uchun xayr-saxovat ko'rsatildi. Yangiyo'l tumanida 209819 nafar fuqarolar istiqomat qilsa, bugungi kunda ehtiyojmand oilalar bugun 2728 nafarni tashkil etadi. Homiylik xayriyalarini muvofiqlashtirish markazi qoshida bugun 1197 telefoni doimiy ravishda ishlab turibdi. 10 iyuldan bugungi sanaga qadar 471 nafar fuqarolarga oziq-ovqat mahsulotlari uylariga yetib bordi. Bunday tadbirlarni o'tkazishdan maqsad bitta: ushbu sinovli kunlarda saxovatga muhtoj har bir yurtdoshimizni bee'tibor qoldirmaslik. Bu kabi saxovat tadbirlari yurtimizning barcha hududlarida muntazam o'tkazilib kelinmoqda.